Banda solmasa tangrasrasin. Sokin tarona. Manimcha eng chiroyli qo'shig'ingiz bor, o'sha qo'shiqni hamma sog'inga. Sog'indim taronasi. Eng chiroyli tarona emas degan tavsiya qilaman, chunki bu haqiqatan respublikamizda ham ko'plar tomonidan sog'indim, sog'indim degan chiroyli tarona bor. Mana shuni hozir birgalikda qarshi olamiz. Muhiddinjon, Nishonaxon, tortga yaqinroq borishlarini so'rab qolamiz. Marhamat.